Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va bizni muntazam ravishda kuzatib borayotgan tomoshabinlar. Barchangizga kun xayrli va barakotli bo'lsin deb bugun hafta kuniga juma, Saidul juma muborak, 11 aprel 2025-yil. Biz hozirda Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Tekstil oldidan o'zimizni xonadondan, hurmatli obunachilar, o'zimizni местный go'sht yo'nalishiga boqiladigan qo'zi qo'chqor va sog'liqlardan ko'rsatamiz. Keyingi navbatda Qirg'izistondan kelgan Arashan zotga moyilligi bor qo'chqor sog'liq ikki dona qo'zimiz bor. O'shani ko'rsatamiz. Ekran qarshi yaxshi o'rnashib olinglar. Videolarimiz yoqsa bittadan layk bosib, o'z fikrlarini kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. Qalin bo'lsam sizlarni ko'p kuttirmay, holat video syomkalarimizni boshladik. Do'stlar, ko'rib turganlaring qo'zilaring soniga 14 dona. Buni 6 tasi qo'chqor, 8 tasi sog'liq, hammasini quloqlari butun. Shu yerda o'zimizni местный O'zbekistonning qo'zilaridan. Bu qaranglar akalar, to'g'risi pardozondozlari bo'lgani yo'q, shu holatida chiqarilyapti mana. Bu qo'zilarni barra qo'zi deydi, mana semiz, hammasi biqqa qo'zichaqlar akalar. Kecha ajradi, oxirgi urgandi. Yeb ichishlarga biz ham bir hafta davomida sizlarga garantiyasini beramiz. Inshaalloh qiziqqanlar bo'lsa pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib olasizlar. Общий soni 14 dona. Xo'p, bularni endi yosh oyliklariga kelsak, yoshlari 2 oylikdan 3 oylikgacha bo'lgan qo'zilar. Kamida 2 oylik va 3 oylik. Hammasi oxirgi o'rgangan, 8 ta sog'liq, 6 ta qo'chqor. Inshaalloh go'zallaridan boqaman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz, sog'lomlaridan, muhimi zo'rlaridan. Xo'p, akalar, bularda endi hali ming maqta ming gapirganimizni o'zimizni qo'yimizga maqtab yubormaylik. To'g'ri tushunasizlar, o'zlari xolis baho berasiz, o'zlaringiz fikrlarni kommentariyada yozib qoldirasiz. Puli lekin o'ta ham arzon, do'stlar. Puli nihoyatda arzon qilib chiqarib beramiz. Qadrdonlar, mana bularda endi ming gapirib ming maqtaganimizda eng qizig'i narxida-da, vaqtni ham hurmat qilgan holatda. Xo'p, akalar, bularda 14 tasini bir joyga olganga 1 million 900 dan qilib beramiz. 2 milliondan deyman dedim, 100 dan o'tdi, yani ikkini pastida. 1 million 900 ming so'mdan telefon qilganga yana 50 mingdan o'tdi, mana 1 million 850 ming so'mdan. Оптом iga 1 million 850 dan yana kami borda akalar. Bunaqa narxlar to'g'risi hadvan bo'lavermaydi. Bu qo'zilarni o'zimiz ham misol uchun o'sha narxdan bozorda kerak bo'lsa olamizda. Onalaridan sal arzonroq qolgani uchun onalar sotildi. O'shaning uchun sal arzonroq qolgani uchun arzonroq chiqaryapmiz. Оптом ini olganga 1 million 850 ming so'mdan kami bor akalar. Mana qo'zi qo'chqor va sog'liqlari. 6 ta qo'chqor, 8 ta sog'liq. 2 oylikdan 3 oylikgacha do'stlar tavsiya qilib qolamiz. Endi bunaqasi narxlar to'g'risi arzon bo'ldi. O'zi ko'ryapsizlar, 1,5 millionga sutemni qo'zi beryapti. Bular yemga oxirgi o'rgangan qo'zilar. 1 million 850 ming so'mdan yana kelishadigan joyi bor. Xo'p, bu aytilgan narxlar ichida доставка si vodiy bo'ylab bepul, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda bor. Endi tanlab olishgachi deganlarga, tanlab olishga o'zlari kelib olib kelsalaring baland 2 million. Baland 2 million so'mdan akalar, tanlab 2 millionni olib ketaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка ni lekin qilib beramiz, kelishilgan holatda bo'ladi. To'g'rog'i mijoz hisobidan bo'ladi. Misol uchun bitta ikkita olinsa, mijoz hisobidan bo'ladi. Оптом ini bir joyga olganga O'zbekiston bo'ylab o'rtada bo'ladi доставка si. Hali to'liqroq ma'lumot beraylik, yarim o'zingizdan, yarimi bizdan. Akalar, shoshilamiz. Bunaqa narxlar hadvan bo'lavermaydi. O'zbekiston bo'ylab bor. O'zdan bular kirgizamiz, keyingi navbatda qo'ylab chiqamiz. Hurmatli obunachilar, mana endi keyingi navbatda ikki dona ko'kidan so'raganlarga mana Arashan zotga moyilligi bor, 100% Arashan demaymiz. Enalarni ko'rsalar ham 100% Arashan ekan deb o'ylaysizlar, to'g'risi bularni. Juda katta qo'ydi bolalar, hurmatli obunachilar, bular onalarni to'g'risi ko'rganmiz, yaxshi qo'ydi bolalar, o'shaning uchun alohida qilib video qilyapmiz. Hali hisobi zo'r qo'ydan boqaman degan akalarimizni yaxshisidan mana tavsiya qilib qolamiz. Bular ham mana 2 oylik atrofida, kecha nazraga bunisi sog'liq, bunisi qo'chqor, bir juft. Ikkovini ham quloqlari butun, onalar Qirg'iziston Bishkekdan Asobitini ikkita qo'y olib kelishgan. Bular egizak emas, bunisini aytib beraylik. Bir xil bo'lgani bilan bir xil qo'chqor qo'shilgan ekan, misol uchun. Bular dadalar bitta. Do'stlar, tavsiya qilib qolamiz. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bir juftini olib boqaman deganlaringizga mana qo'chqori ham bor, so'lig'i ham bor. Ko'paytirgani zo'r varianti. 2 oy, 2,5 oylik atrofida bular, ulardan dadil bo'lgani bilan sutga to'ygan qo'zi bular ham. Zoti bor. Qadrdonlar, bo'lmasa bularni ham ming gapirib ming maqtaganmiz. Eng qizig'i narxida deydi. Narxini ikkovini bir joyga olganga 5 million, 2,5 milliondan 5 million so'm kami bor. Telefon qilib bemalol savdolasanglar ham bo'laveradi. 5 millionga ozgina xayrini qilib beramiz. Dastavkasi vodiy bo'ylab bepul, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda bor. Shoshilinglar, bunaqa narxlarda, bunaqa sostenli qo'ylar hali ham kela olmaydi. Optim narxlarda olib ketdi mana akalar. 2 million 500 mingdan yana kami bor. Bitta qo'chqor, bitta sog'liq. Hurmatli obunachilar mana. Bo'lmasa bularni ham kirgizamiz, keyingi navbat. Qo'y qolmadi aytgancha ularni video qo'y so'rab, mana shularni o'zini chiqaramiz xolos. Xudo xolasa kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan keyin ham inshaalloh chiroyli-chiroyli videolar qilishga harakat qilamiz. Kanalga qo'llab-quvvatlash maqsadida bitta like bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. Like bepul. Inshaalloh qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Akalar, sog' bo'linglar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotek oldida. Sizlar bilan Abdulloh Usmonov, men Abdulloh bo'ldim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.